ishlari maydonda ter to'kish bo'ladigan bo'lsa, qolganlarning ham o'ziga yarasha ishlari bor. Ular ham bajarishgan o'sha ishni. Farmonga muvofiq barcha taqdirlandi. Hech kim chetda qolgani yo'q. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev maydonga chiqib keldi. Albatta, yurtboshimiz qo'lidan mana shunday mukofotlarni olish bu qanday baxt, a? Shaxsan o'zlari. Shaxsan o'zlari. Rahmat, rahmat. Katta rahmat. Birinchi navbatda yurtboshimizga rahmat. Ana endi jamoa ichidagilarning hammasi birma-bir taklif etiladi. Prezidentining farmoni. Futbol bo'yicha Osiyoning eng kuchli jamoalari o'rtasidagi saralash musobaqalarida chinakam jasorat va matonat fazilatlarini, yuksak professionalizm va azmu shijoat namunasini ko'rsatib, ulkan g'alabaga erishgani, vatanimiz tarixida birinchi marta jahon chempionati yo'llanmasini qo'lga kiritgani, yangi O'zbekistonning xalqaro miqyosdagi shon-shuhratini yuksaltirish, yosh avlodni ona yurtga muhabbat, milliy g'urur va vatanparvarlik ruhida tarbiyalash ishlarida faol ishtirok etib kelayotgani uchun quyidagilar mukofotlansin. O'zbekiston iftixori faxriy unvoni hamda BYD chempion avtomobili bilan Abdullayev Abdulla Qahramonjon o'g'li, futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi himoyachisi. Demak, futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zosi Abdullayev Abdulla Qahramonjon o'g'li, futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi himoyachisi. Alijonov Hoji Akbar Ulug'bek o'g'li. Naqadar baxtli lahzalar. Aliqulov Husniddin Ro'zi o'g'li, futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi Husniddin Ro'zi o'g'li. Ashurmatov Rustamjon Elyorovich, futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi Ashurmatov Rustamjon Elyorovich. Har bir vakil monitorda namoyish etilyapti, katta monitorda. Bugun Rustam maydonga tushgani yo'q. Bo'riyev Abdurauf Anvar o'g'li, futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi Bo'riyev Abdurauf Anvar o'g'li. Ancha ochildi shu yigit ham. Qaysidir ma'noda Kapadzening topilmalaridan biri u Olimpiya terma jamoasida. Jiyanov Ruslanbek Muzaffar o'g'li, futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi Jiyanov Ruslanbek Muzaffar o'g'li. Iskandarov Jamshid Mahmudovich, futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi yarim himoyachisi. Qoyilmaqom to'p uzatishni amalga oshirdi bugungi uchrashuvda Jamshid. Masharipov Jaloliddin Qadamboy o'g'li, futbol bo'yicha Masharipov Jaloliddin Qadamboy o'g'li himoyachisi. Muxlislarimiz boshqacha bir qarsaklar chalishyapti unga. Terma jamoa yetakchilaridan biri shubhasiz. Bugun ham Unda ham bir-biridan chiroyli to'p uzatishlar bo'ldi. Vladimirovich, futbol bo'yicha O'zbekiston Mozgovoy milliy terma Akmal jamoasi Vladimirovich. himoyachisi. Nasrullayev Sherzod Innatullo o'g'li, futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi himoyachisi. Terma jamoamiz himoyachilaridan biri. Bugun ishonchli o'ynadi juda ham. Raqibga imkoniyat bermadi va g'alabaga o'zining munosib hissasini qo'shdi. Ne'matov Abduvohid Furqat o'g'li, yana bir futbol bo'yicha ajoyib O'zbekiston milliy darvozabonlarimizdan terma biri jamoasi Ne'matov darvozaboni. Abduvohid Furqat o'g'li. Sayfiyev Farrux Karimovich, futbol bo'yicha O'zbekiston Sayfiyev milliy terma Farrux jamoasi Karimovich. himoyachisi. Bugun u zaxirada qoldi. O'zbekiston iftixori faxriy unvoni topshirilyapti. Va navbat ajoyib hujumchimizga ham yetib kelmoqda. Sergeyev Igor Vladimirovich, futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi hujumchisi. Xuddi Masharipovda bo'lgani kabi muxlislar uni ham bir o'zgacha iliqlik bilan olqishlab qo'yishyapti. Ha, Igor o'zi uchun qaytara oldi o'sha damlarda. Yuqori darajadagi hujumchi ekanligini yana bir bora ham o'ziga ham boshqalarga Murodulla o'g'li, futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi yarim himoyachisi. Turg'unboyev Azizbek Murodulla o'g'li, bugungi uchrashuvning eng yaxshi futbolchisi. Yurtboshimiz tomonidan ham tegishli ko'rsatmalar. To'xtaxo'jayev Islom Saidkamolovich, futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi himoyachisi. To'xtaxo'jayev Islom Saidkamolovich. Islom O'runov Oston terma jamoasi barcha Rustamov, yo'llarni bosib o'tdi. futbol bo'yicha Yoshlar, O'zbekiston Olimpiya, milliy terma jamoasi yarim himoyachisi. O'runov Oston Rustam o'g'li. Afsuski u o'tgan uchrashuvda jarohat olib ertaroq Fayzullayev Abbosbek Saidjonov, futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi yarim himoyachisi. Abbosbek Fayzullayev Saidjon o'g'li. Aynan mamlakat rahbarining ko'z o'ngida chempion bo'lib faoliyatini boshlagan futbolchilardan biri edi Abbos Fayzullayev. Hamrobekov Odiljon Sohibjon o'g'li, futbol Hamrobekov Odiljon Sohibjon o'g'li yarim himoyachisi. Necha yillardan beri terma jamoamizning ishonchli tayanch yarim himoyachilaridan biri. Futbolchilarimizning eng baxtli damlaridan biri. Keyinchalik vaqt o'tib ularga savol beriladi. Husanov Abduqodir Hikmatjonov, futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi himoyachisi. Hikmatjon o'g'li. Abduqodir Husanov. Bu ham futbolimizning katta yutuqlaridan biri, chunki Yevropaning kuchli 5lik chempionatlarida o'ynagan futbolchi. Shomurodov Eldor Azamatov, Futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi hujumchisi aslida Eldor Shomurodov. Ya'ni avvallari biz Rossiya, Ukraina chempionatidagi futbolchilar bilan cheklanib qolardik, lekin yangi yo'nalishlar ochildi, yangi dovonlar bosib o'tilyapti. Rahmat Eldor, hammasi uchun rahmat. Kerakli paytda ikkinchi golni urib berding. Shukurov Otabek G'ayrat o'g'li. Shukurov Otabek G'ayrat o'g'li oyoqdan jarohat olgan edi. Yarim himoyachisi shuni o'tkazib yubordi. Lekin o'tgan safar jarohati bilan o'ynadi. Shubhasiz terma jamoaning eng yetakchi vakillaridan biri, shubhasiz terma jamoaning eng jonkuyar futbolchilaridan biri, eng ko'p kuyunadiganlardan biri Otabek Shukurov. Ergashev Botirali Haydarali o'g'li. Futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi darvozaboni. Ergashev Botirali Haydarali o'g'li darvozabonlarimizdan biri. Boya aytib o'tdim-u, barcha hech kim chetda qolayotgani yo'q. Kimdir aytishi mumkin zaxira vakillari, ammo ular bo'lmasa raqobat qayerda? Erkinov Hojimat. Asosiy tarkib vakillari qanday o'sishadi? O'zbekiston milliy terma jamoasi Erkinov Hojimat Botir o'g'li. Ha, hali Hojimatning kelajagi oldinda. Undan ham chiroyli o'yinlar kutib qolamiz. Eshmurodov Umarbek Yusuf o'g'li. Futbol Eshmurodov Umarbek Yusuf o'g'li himoyachisi. Va navbat O'tkirbekka ham yetib kelyapti. Hozir ko'ramiz stadionning. Mana shu himoyachilarimiz safi ham ko'payib borayotganligi kishini quvontiradi. Chunki asosiy tarkibga kirish uchun hozir raqobat ancha yuqori darajada. Husniddin Aliqulov, Yusupov O'tkir Davlatbekovich. Futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi. Bravo O'tkirbek. Darvozaboni. Bravo. Boya Sergeyevga nisbatan aytilgan gaplar O'tkir Yusupov ham qoyil, lekin bu futbolchi ham ruhan sinib qolgani yo'q. Qoyil. Bejiz o'rtaga savol tashlaganim yo'q. Qancha ochkoni birgina O'tkirning o'zi bizga keltirib berdi. Ha, mana yurtboshimiz ham eng kerakli gaplarni, eng yaxshi gaplarni, niyatlarni tilamoqdalar O'tkirbekka. Ko'z yosh to'kdi o'sha uchrashuvda. O'zbekiston iftixori faxriy unvoni hamda BYD chempion avtomobili bilan Kapadze Timur Tohirovich. Futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiyi. Terma jamoa bosh murabbiyi ham O'zbekiston iftixori faxriy unvoni bilan taqdirlanmoqda. Endi esa do'stlik ordeni bilan Srechko Katanets hozir taqdirlanadi. Timur Kapadze, ofarin. Otangga rahmat. Millionlab yurtdoshlarimizga mana shunday g'alabali do'stlik ordeni hamda BYD chempion avtomobili bilan Srechko Katanets. Srechko Katanets. Albatta, muxlislar buni ham unutishgani yo'q va mamlakatimiz rahbari tomonidan chiqarilgan farmonda ham unutilmadi Srechko Katanets. Do'stlik ordeni bilan taqdirlanmoqda Srechko Katanets O'zbekistonda va buni ham shunchaki esdan chiqarmadik. Chunki bugungi kunda qo'lga kiritilgan g'alabada uning ham kattagina ulkan hissasi bor edi. Do'stlik va hozir yana bir inson taqdirlanadi. To'xtamirzayev Mirzahakim Yo'lbars Mirzayevich, taniqli sharhlovchi hamkasbimiz, O'zbekiston futboli gazetasi bosh muharriri Do'stlik ordeni bilan mukofotlanadi. Yurtboshimiz va Mirzahakim aka o'rtasida mana chiroyli suhbat kechyapti. Omad siz u bizni aslo tark etmasin. Va albatta fidokorona xizmatlari uchun ordeni bilan, fidokorona xizmatlari uchun ordeni hamda BYD chempion avtomobili bilan Irmatov Ravshan Sayfutdinovich, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi prezidentining birinchi o'rinbosari. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi prezidentining birinchi o'rinbosari. Mukofotlar, avtoulovlar o'z egalariga topshiriladi. Yigitlar haqiqatan ham bizga mana shu yo'llamani taqdim etib, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat orzularimizni Mirziyoyev amalga oshishiga sababchi bo'lishdi. Biz orzu qildik. 34 yildan beri ana shu damlarni qanchalik orzu qilganimizni bilasiz. Bu yigitlarga, ularning ota-onalariga, ularning ustozlariga kattadan katta rahmatlar aytib qolamiz. Butun stadion olqishlamoqda. Butun stadion mushaklar otilishi boshlandi. Biz to'yni boshladik, biz bayramni boshladik 5 kun avval va bu bayram hali hamon davom etmoqda. Mana bizning chempionlarimiz, mana bizga jahon chempionati yo'llamasini taqdim etganlar va bular jamoaning maydonga tushib harakat qilganlari hozir. Lekin buning ortida qanchadan qancha mehnat, mashaqqat, zahmat bor. Faqatgina maydonga chiqqanlarda emas, qadrli do'stlar, juda ko'pchilikda va buning uchun mana shu o'zbek futbol ommasiga jahon chempionati deb nomlangan orzuni yetkazganlar uchun barcha-barchaga rahmat aytib qolamiz. Mamlakatimiz rahbaridan boshlab eng pastki qatlamda ishlayotgan kichik xodimlargacha bo'lgan barcha-barchaga, xususan muxlislarga ham qayerdadir tanqid qildik, muxlislar bilan birgalikda qayerdadir qo'llab-quvvatladik. Oxiri maqsadga yetishdik. Chempionlar biz uchun va ularga chempion avtomobillar. Albatta, birinchi navbatda yurtboshimizga katta rahmat aytib qolgan bo'lardim. Haqiqatan ham keyingi yillarda respublikamizda, yurtimizda futbolga, barcha sport turlariga berilayotgan e'tibor mana shunday g'alabali onlarni bizga keltiryapti. Unutilmas lahzalar futbolchilar uchun ham. To'g'ri aytdingiz, hali bu yerda barcha texnik xodimlar, O'zbekiston milliy terma jamoasining barcha a'zolari eng baxtli kunlari mana bugun ular umrbod eslab qolishadi. Ishoning, bu boshlanishi. Bu boshlanishi. Hali biz bu yo'lda uzoq davom etamiz. Hali bu bardavom bo'ladi. Biz jahon chempionatiga chiqdik. U yog'iga endi jahon chempionatida yuqori maqsadlarni ko'zlashni boshlaymiz. Nasib etsa o'sha kunlarga ham yetamiz. Faqat bir tanu bir jon bo'lib birgalikda harakat qilsak bo'lgani. Biz ko'rdik amalda, bitta maqsad sari intiladigan bo'lsak, birlashadigan bo'lsak, o'sha maqsadga yeta olishimizni. Bundan buyog'iga futbolda ham jahon chempionatida katta yutuqlarni ko'zlab oldinga qarab juramiz, boramiz, zabt etamiz. Albatta qo'shilaman. Katta marralar sari boramiz. Farqi yo'q, bu AQShda bo'ladimi, Meksikada bo'ladimi, Kanadada bo'ladimi? Qaysi hududga borishimizdan qat'iy nazar. Undan keyingi jahon chempionatlarida ham boramiz, zabt etamiz. Ha, ana o'sha yerda ham biz guruhdan keyingi bosqichga chiqishga o'ynaymiz. Chorak finallari, uchun bu yigitlar albatta kurashishadi va hali bundan-da kuchli terma jamoalar bilan jangga tayyorlar. Do'stlar, yana bir bor muborak bo'lsin. Jahon chempionatiga berilgan yo'l.